assalomu alaykum do'stlar ravshan Al -al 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 bexoniyoz biz sizlar bilan hozir mavzuda mavzuni ko'rib chiqamiz bu ishni bajarib hayotingizni o'zgartira olasiz degan mavzu qanday ishni bajarib biz birinchi navbatda nimaga e'tibor berishimiz kerak qanday qilib hayotimizni o'zgartira olamiz mana hozirgi paytda bizga ko'p e, takliflar tushyapti har tomondan reklamalar har tomondan bizga mana bunaqa biznes ochgin mana mana bu kelsang millioner bo'lasan mana mana bu kelsang boy bo'lasan mana mana bu kelsang baxtli bo'lasan mana mana buni qilgin mani tartib ko'rgin mani yeb ko'rgin dey demak biz o'zimiz hozirgi paytda shuncha takliflardan youtubega kirsangiz hamma yoqda bu trenerman bu anaqaman bu mana bunaqa qilganman degan takliflar ham judayam ko'p biz qanday qilib nimani bajarishimiz kerak nimani boshlashimiz kerak hayotimizni o'zgartirish uchun savol tug'ilyapti to'g'rimi birinchi navbatda biz nimaga e'tibor berishimiz kerak ilgari qilmagan ishinglar bor masalan siz hozir ishlayapsiz oilangiz bor qandaydir ishda iş ishlayapsiz yoki qandaydir xizmatda yo rossiyadami qozog'istondami kim bo'libdirib qanaqadir ishda ishlayapsiz oyliyingiz bor topayotgan pulingiz 300 dollar 500 dollar 1000 dollar balki endi savol tug'ilyapti mani hayotim mani qoniqtiradimi ha bo'ldi qoniqtirayotgan bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas hech qanaqa harakat qilmanglar sizlarga mana shuni o'zi yetarli besh yuz dollarmi bir ming dollarmi ikki ming dollarmi hech qanaqa o'zgartirish ham kerak emas eki odamlar bor boshqacha odamlar şey, hammasi ham och emas kimdir to'q odamlar ham bor bir ming ikki ming unga yetadi bo'ldi qulaylik doirasi degan narsa bor masalan bu odam ana shu doirada yashayapti buni qulaylik doirasi bor u qulaylik doirasi ikki milliondan masalan ikki milliondan besh milliongacha bo'ldi ortiqcha agar mana shu odam yetti million sakkiz million oladigan bo'lsa o'zini yo'qotib qo'yadi bu odam hayajonlik hayajonga tushib ketadi mana shu pulni ortiqcha pulni tezroq ketkazishga harakat qiladi nimaga chunki qulaylik doirasidan chiqib ketyapti bu o'rganga mana ikki million lekin ikki milliondan kam bo'lsa ham bu odam yashamaydi harakat qiladi mana shu doiraga chiqib olish uchun endi yani man условно gapiryapman taxminan bu uchta to'rtta doira bo'lishi mumkin kimgadir bir million yetarli kimgadir ikki million kimgadir uch million to'rt million besh million o'n million mana biz treninglarda savol javob qilganimizda bilamizki bir soatga necha pul turadi bir dollar bir yarim dollar dedi bir soatda demak bu odam ikki million bir million uch million pul topyapti bo'ldi bu bundan ortiqcga bu odam rozi bo'lmaydi va bu odamga hozir trening deng qanaqadir yangilik deng qanaqadir o'qishni o'qigin deng yoki sanga mana bu kursni olgin deng foydasi yo'q chunki bu odamga kerak emas bu doirada chiqib ketamaydi bu odam mana yani bizni birinchi dushmanimiz bu qulaylik doirasi qulaylik doirasidan biz chiqib ketamaymiz shuning uchun kim muvaffaqiyatga erishadi kim boy bo'ladi kim bizneslarini anaqa qilib rivojlantiradi mana shu qulaylik doirasidan chiqib ketadigan odam bu oson emas do'stlar bu o'zidan o'zi bo'lmaydi doirasida chiqib ketgandan keyin odam orqaga qaytishga harakat qiladi nimaga chunki to'siqlar bor o'xshamaydi qandaydir e, vaziyatlarga tushib qoladi qiyinchiliklarga tushib qoladi ishi yurishmaydi minusga kirib ketadi mana shu orqaga qaytishga harakat qiladi odam amana ko'pchilik to'qson foizdan ko'proq odamlar orqaga qaytadi qulaylik doirasidan undan keyin nima qiladi yengil oson yo'llarni qidirishni boshlaydi nima keragi borman siqilishi nima keragi bor manga man bu g'alvalar nima keragi bor man o'zimni charchatib nima keragi bor kechayu kunduz menga kerakmi oshu narsa mana shuni o'zi yetadi manga mana bu ikkinchi dushmanimiz ikkinchi dushmanimiz yengil yo'llarni qidirish oson yo'llarni qidirish muvaffaqiyatli odamlar har doim qo'rqmasdan qiyin bo'lsa ham mana toqqa chiqqanimizda toqayev hammasini chiqaomaydiyu nima keragi bor deydi o'zini qiynab lekin bor odamlar kasallar kallasi ketgan deymizu alpinistlar deymiz yoki de toqqa chiqadiganlar qiyin bo'lsa ham harakat qilsa ham chiqadida lekin cho'qqiga chiqib olgandan keyin mazza qiladi mana mana shu odamlar ko'pchilik o'shandagina muvaffaqiyatga erishadi ham mana shu bajarib mana shu hayotimizni o'zgartirishni xohlasak biz cho'qqiga chiqqanda qiyinchilik bilan charchaymiz terlaymiz nafas yetmaydi yuragimiz og'riydi siqilamiz mana shu yerda biz mana shu o'zimizni o'zimiz özümüz yengilgandan keyin eng birinchi dushmanimiz o'zimizmiz o'zimizni özümüz yengandan keyin biz o'shanga muvaffaqiyatga erisha olamiz o'zimiz dangasaligimizni o'zimizni mana shu qulaylik doiramizdan chiqib ketishni shu bu ikkinhi shuning uchun doira doimo biz o'ylamanglar tez boy bo'laman deb yo'q tez boy bo'lganlar Iı, biz bilamizki ko'plar lotereya yutib olgan yo ota bobolardan o'sha pullari qolgan kimdir vasiyat bergan qoldirgan shu pullarni nima qiladi ular yo'qotadi bilmagan holda ong ostida mana shunga устаноvka berilgan kambag'allik fikrlash bu odam mana shu holatga qaytib kelmaguncha hammasi yo'qotib qo'yadi shuning uchun bu holatga bu holatga kelish uchun nima qilish kerak tez ko'p pul boy bo'li bo'lgandan keyin mana shu holatga yana qaytib kelaverasiz ketkizadi odamlar moshinaga uyga u yoqqa bu yoqqa ketkizib ketkiziida yana shu holatga eski tos eski togvora mana shu ertakni ko'rganmiz pushkin ertagini kampir oldin uy xohlaydi keyin bu xohlaydi keyin дворец xohlaydi keyin chol bilan kampir ikkalasi teshik anaqa tog'rani oldida o'tiradi xuddi shunga o'xshagan mana shu hayot ham hayotimiz ham hayot ertak bu hayotdan olingan shuning uchun biz nima qilishimiz kerak qadamma qadam qadamma qadam pul mushagini biz kuchaytirishimiz kerak o'zimizga to'lab o'zimizni pulimizni yig'ib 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 borib qo'limizda ko'proq oh, mana shu pullar ushlab kattaroq pullar bilan oborotda bo'lishimiz kerak o'shandagina biz mana shu qulaylik doirasiga chiqib ketamiz mana shu mashqni bajarishimiz kerak o'z ustimizda ishlashimiz kerak va qadama qadam rivojlanib borib kitoblar o'qib kurslarga borib har xil anaqalarni o'rganib qo'rqmasdan og'ir bo'lsa ham qiyin bo'lsa ham shu ishlarni bajarib biz rivojlanishimiz kerak mana yaqinda bitta odam manga yozyapti aka deydi man sizni darsingizni eshitgandan keyin bepul kurslarni bepul darsni eshitgandan keyin uxlamay qoldim dedi siqilib ketyapman boshim og'rib ketyapti deydi uxlamayapman deydi uka u bermayapti bu yomon nima qilay doktorga ko'rsatayman yo'q bu yaxshi demak siz ichingizda devni uyg'otib yubordingiz devni kuchni uyg'otib yubordingizda sizga tinchlik bermayapti ishtahangiz i̇şte, ochilgan siz harakat qilyapsiz o'ylayapsiz bu yaxshi bu rivojlanib boryapsiz qo'rqmang to'xtamang taslim bo'lmang orqaga qaytmang orqaga qaytdingizmi yana eski holat eski toostida qolib ketasiz shuning uchun mana shu manaqani bajaringlar qo'rqmanglar harakat qilinglar oldiga harakat qilinglar qiyin bo'lsa ham mana beshinchi oltinchi o'ninchi etajga chiqqaningizda qanaqa bo'ladi charchaymiz nafas yetmaydi keyin uchinchi to'rtinchi etajga chiqqanimizdan keyin ikkinchi дыхание deydiyu foy deyi yengil tutasiz o'zingizga ikki ketdi mana shu siz mana shu yerdan chiqib yuborishingiz kerak chiqib ketishingiz kerak o'shandagina hayotingiz o'zgaradi второй дыхание deydiyu второй дыхание bo'ladi qachon qachonki birinchi paytda siz qiynalib harakat qilib shandan o'tganingizdan keyin ikkinchi дыхание ochiladi salomat bo'linglar do'stlar lravshanbekxoiyav